220 volt bilan 2024 yılda sizlarga ekonom variantdagi nasoslarni qisqacha obzorlarni 25 metr uzoqligida va tik balandligiga keladigan bo'lsak, tik balandligi 5 Borozi yana. Donani sug'orish mumkin. Bir taramda 6-7 gektar. Ko'ryapsizlar, bu yerda 1,5 kilovatdan 3ta 100lik nasos ishlayapti. 3ta. Ko'ryapsizlar, chetini ham ko'rsatib qo'y. Mana. Mashinga o'xshash chetga 220lik nasos bilan elektr energiyani kamaytirib, juda ham ko'p suv chiqarish usuli haqida bugun gaplashib o'tamiz. Assalomu alaykum, sizlar bilan Bahromuz. Men 7 yillik suv nasoslari bo'yicha tajribam bor. Sizlarga bugun shuni ulashmoqchiman. 220 volt bilan 2024 yilda sizlarga ekonom variantdagi nasoslarni qisqacha obzorlarini qilib o'tamiz. Uning uchun birinchi navbatda bizga like'ni bosib qo'yasiz, kanalimizni mehmonlar podpisatsiya va kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz. Bu fikringiz orqali ko'pchilikning ya'ni nasos o'rnatishga va ish jarayonlarini bilasizlar, o'rnatgan insonlar kommentariyada fikrlaringizni qoldirsalaring juda ham yaxshi bo'ladi. Unda tayyor turasizlar, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Bu yerda bu tomonda 6 ta, ya'ni 220 voltlik, bu tomonda 3 ta 220 voltlik va 2 ta 220 voltlik. Bu yerda faqat 220 voltga urg'u berishgan. Bir dona 22 kilovatlik sentrabejni 380 voltlik nasosimiz ham bor. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, hozirda 110 lik diametrda polietilen quvurlarida, ya'ni kauchuk ulanadigan polietilen quvurlarida 6 dona bu yerga 1,5 kilovatlik 100 diametrdagi nasoslarimiz o'rnagan. Qanday holatda deysizmi? Albatta, uzoqligiga keladigan bo'lsak, 25 metr uzoqligida va tik balandligiga keladigan bo'lsak, tik balandligi 5 metr 6 metr holatida chiqadi. Bu holatda qanday zo'r ishlayapti? Ko'rsatib qo'ying transformator yonida. Hop, transformator yonida. Akalar, bu yerda mana bu tomoniga o'tib ko'rsatadigan bo'lsangiz, hozirda bu 380lik 22 kilovatlik 200 diametrda chiqarayotgan nasos. Burisi esa mana ko'ryapsizlar, 6 dona. Bitta narsani hozir shuni hozir shu holatida ko'tarib ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana. Bunisi emas, bunisi mana. Mana shu holatda hozirda 220 volt bilan ko'ryapsizlar mana latokni pashti to'lib oqayapti. Shu nasos bilan qancha yer maydonini sug'orish mumkin? Bir taramda 6-7 gektarni bemalol sug'orishingiz mumkin. 220 volt 6 donasi har bir fazaga bittadan ulangan. Ya'ni 220 volt har bir fazaga bu yerda 6 ta nasosimiz misol uchun 3 faza bo'ladigan bo'lsa, har bitta fazaga 2tadan nasos ulangan, ya'ni chiqqaniga. Agar siz 6 ta qo'yadigan bo'lsangiz, bitta fazaga ulab qo'ymang. Aytishadi-yu, suvni zovurga tashlash xiyonat deb. Shuning uchun ilojini boricha ekonom qilib suvchilarimiz bundan buyog'iga e'tibor berasizlar. Suv resurslari kundan-kunga kamayib boryapti va elektr energiyasi ham juda ham qimmatlagani uchun 220 voltlik nasoslar qo'ysangiz ham juda ham yaxshi bo'ladi. Albatta mana bu yerda ko'ryapsizlar, bu yerda 1,5 kilovatdan 3ta 100lik nasos ishlayapti. 3ta 100lik nasos suv chiqarishini ko'ryapsizlar. Bu ham uzoqligi 25 metr, tik balandligi 5-6 metrga to'g'ri keladi. Bu ma'lumotlarni olib bemalol nasos o'rnatib foydalansalaring bo'laveradi 220 voltlik. Albatta qayerdan olamiz degan akalarimizga, bizda 220 voltlik 1,5 kilovatlik nasoslarimiz albatta bizda bor. Bemalol olib foydalanishingiz mumkin. 100tadan bir donagacha O'zbekiston bo'ylab dostavkalari bor. Mabodo siz vohadan bo'ladigan bo'lsangiz, 2ta bitta olaman desangiz, Toshkentgacha dostavkasini yetkazib beramiz. Nasoslarimizga 1 yil, 1,5 yil kafolatlari bor. Yuring, narigisini ham bir ko'rsating.
Hozir mana bu yerda yana bitta sizlarga misol uchun kalta holatda ishlataman degan akalarimizga, ya'ni o'zimizni oddiy kanalizatsiya quvurlaridan foydalanib bemalol ishlataman degan akalarimizga mana ko'rib turibsizlar. Shunga o'xshash, ya'ni suv chiqadigan joyini qilasizlar. Suv tortib ketish uchun 200-250 diametrda turbaqsalari juda ham yaxshi va zo'r effekt beradi. Bu nasoslarimiz 220 volt, 1.5 kilovatt ishlanishga ega. Xo'p, Bahromjon, 1.5 kilovattdan yuqoriroqlari ham bo'ladimi? Ha, albatta. 0.75 750 vattdan 1 kilovatt, 1.5 kilovatt va 2.2 kilovattlik 100lik nasoslarimiz ham bor. 125lik uzoq yil ishlovchi chugunli nasoslarimiz ham bor. Albatta, misol uchun qo'ng'iroq qilsalaring sizlarga yetkazib berishimiz mumkin. Xo'p, nasosni narxlariga keladigan bo'lsak, ko'pchilik narxiga qiziqadi. Bu nasoslarimizning narxi har bir donasi 110lik chiqaradigan nasoslarimizni o'sha kafolatli zo'r effekt bilan ishlab beradigan nasoslarimiz, bularimiz 170 dollar, 175 dollardan zo'rlari sizlar uchun O'zbekiston bo'ylab dostavkasini qilib beramiz. Albatta, bizda juda ham ko'p Shifu kompaniyasidan, Happy kompaniyasidan nasoslar juda ham ko'p assortimentda, yillab kafolat berishadi. Faqat siz uchun bizdan nasos olmaysizlar. Faqat nasos olib nima bo'lmaydi. Ko'ryapsizlar, sizlarga tayyor chertoji va nasosni qanday o'rnatasiz, qanday holatda. Albatta, nasos olganingizdan keyin shu holatlarni ham tushunchasini berib o'tib ketamiz. Biladigan akalarimiz kommentariyada qoldiraverasizlar. Polietilen quvurlarga keladigan bo'lsak, narxlari hozirda mana shu polietilen quvurlarimizning narxi, xo'p, bu yerga 0.5 santimetrda olib kelishgan o'rtacha 25 ming 26 ming so'm yuqasi, 1 santimetrligiga keladigan bo'lsak 110ligi o'rtacha 56 ming 57 minggacha borishi mumkin, ya'ni mana shu 1 santimetr qalinligi. Bunimiz 1 santimetrga ham bormaydi, chunki bu yerda juda ham katta bosim yo'q. Pastga tushing, yuring. Xo'p. Bu yerga kelasiz, elektroshit, ya'ni bu yerda elektroshit o'rnagan joyga kelasiz. Mana kabel qismini ko'ryapsizlar. Bu yerga 1 2 3 4 5 6 ta, 7 ta hammasi bo'lib 8 9 taga borib, mana shu joyga mana shit ichiga o'rnagan, mana. Ko'ryapsizlar, shitini ham ko'rsatib qo'y. Mana. Mashinga o'xshash shitga o'rnatilgan. Bu qanday o'rnatilgan? Transformatordan 3 faza kelib, har bitta, ya'ni nasosga ikkitadan avtomat, 63 amperlik avtomat qo'yilgan va har bitta ikkita nasosga bitta fazaga to'g'ri keladi. 3 fazani har bitta ikkita nasosga bitta faza. Ya'ni bu yerda hozirda 6 ta, u tomonda 3 ta bo'lsa, 9 ta bo'lsa, 11 ta, 12 ta bo'ladigan bo'lsa, 3 donadan to'g'ri kelyapti. Hamma nasoslarga 3 dona, 4 donadan har biriga to'g'ri kelyapti. Shuning uchun bemalol 220 voltli nasosdan foydalansalaring bo'la oladi akalar. Bizdan uzoqlashmaysizlar, albatta kanalimizga mehmon bo'lib qo'yasizlar.